Qachon semizlik oddiy muammo emas, balki operatsiya talab qilinadigan kasallikka aylanadi? Qachonki semizlik bo'y vazn nisbatini o'lchaganimizda, ya'ni 30 dan yuqori bo'lishni boshlaganda bu semizlik birinchi darajasi deb boshlanadi. O'sha shu holatda bemorlarimiz ya'ni o'zini yana ham qattiqroq bir harakat bilan vazn tashlashni boshlashi kerak. O'sha ikkinchi daraja, uchinchi daraja bo'lgandan keyin qo'shimcha hamroh kasalliklar kuchayib borishiga, vaqt o'tgan sari qandli diabet, yana boshqa shu kabi yurak ishemik kasalliklarga olib kelib bemorni keyinchalik hayotini og'irlashiga, shu o'lim holatlarigacha olib kelishi mumkin. Ozish uchun diyetalar yordam bermasa, bariatrik operatsiya yagona yechimmi? Yo'q, ozish uchun diyetalar yordam bermasa, bemorda albatta bunda ham bo'y vazn nisbatiga qaraladi, indeks massa telaga. Endokrinologlarda masalan hozir Ozempikka o'xshagan boshqa shunaqa ishtahani bo'g'adigan dorilar ham bor. Agar bemorda ortiqcha vazn unaqada katta darajada bo'lmasa, ya'ni 10 kilo, 15 kilo daraja bo'lsa, shunaqa katta vazn bezovta qilib yo'qotish kerak bo'lgan vazn katta farq qilmasa, ya'ni 10 kilo 15 kilo orasida bo'lsa, bemorlarga shu Ozempiklardan foydalanish mumkin yoki endokrinologning maslahatida boshqa dorilardan foydalanib, ishtahani bo'g'adigan dorilar yordamida yoki oshqozonni ballonlash yordamida bunaqa katta vazn yo'qotish kerak bo'lmagan bemorlar foydalanishi mumkin. Lekin indeks massa telasi o'sha 3-darajadan boshlab, ya'ni 40 dan yuqori bo'lgan bemorlar, 30 kilo, 40 kilo, 50 kilo ortiqcha vazni bor yoki mana kechagi bemorimizdagi kabi 222 kilo bemorlar, ular hech qanaqa boshqa usullardan foydalanib oza olmaydi. Shuning uchun bunaqa bemorlarga faqat bariatrik amaliyot, ya'ni oshqozon kishatirish amaliyotini tavsiya qilamiz. Bariatrik operatsiyadan keyin vazn yana qaytib kelishi mumkinmi? Ha, albatta, ko'p bunaqa savollar bo'ladi. Ayrim joylarda shunaqa javoblar ham eshitdik, yana qaytmaydi degan savollar ham, javoblar ham berishyapti. Yo'q, bu noto'g'ri. Vazn qaytib kelishi mumkin. Vazn qaytib kelishi mumkin. Bu bariatrik amaliyot, ya'ni oshqozon kishatirish amaliyoti bitta vositachi xolos. Bemorlarni oshqozonni kichraytiramiz, ishtaha markazlarini olib tashlaymiz, ovqatlanish tartibini bemorlarga tushuntirib, 1 yilgacha nazorat qilib, 1 yilgacha bemorlar yaxshi vazn tashlab, yaxshi holatda yuradi. 1 yildan keyin o'sha bemorlar nazorat qilinmay qoladi, konsultatsiyaga kelmaydi, vrachlar bilan aloqa uziladi-da, bemorlarda oshqozonning hajmini 120-150 gram qilib qo'ygan bo'lsak, bora-bora o'tgan kuni nima qilib ekan esdan chiqarib qo'ygan hisobiga ovqatlarni, yana diyetalarni buzishdi, noto'g'ri ovqatlanish, yana nosog'lom turmush tarzi. Ya'ni mana bugun 150 gramli oshqozoni bo'lsa, hajmi bugun 200 gram yilida bemor sal qiynaladi, qayt qildiradi, og'riq bo'ladi, lekin ertaga moslashadi. Keyin 250 yeydi, keyin 300 yeydi, shunaqa qilib oshqozonni ma'lum bir darajada kengaytirib olib, qayta semirish holatlari ham kuzatilishi mumkin, lekin hech qachon 150 kilolik kasalimiz masalan 80 ga tushgan bo'lsa, hech qachon 150 kilo bo'lib qolmaydi. 80 ga tushgan bemor 90-100 bo'lishi mumkin, lekin hech qachon oldingi vaznga qaytmaydi, chunki oshqozonning hajmi ham oldingi holatga 100% qaytmaydi. Semizlik erkak va ayollarda befarzandlikka olib kelishi mumkinmi? Albatta, ortiqcha vazn jinsiy zaiflikka olib keladigan asosiy faktorlardan bittasi hisoblanadi, chunki bu ayollarda ham, erkaklarda ham gormonal o'zgarishlarga olib kelib, oxir oqibatda bepushtlikka olib keladi. Murojaat qilib kelgan bemorlarimiz bo'lgan. Endi bu yerda vazni u qadar yuzni tepasida emas, bu mana qirg'izistonlik bemorimiz bor, Aliya ismi. 8 oydan keyin o'rtada bitta farzand bo'lganda ikkilamchi bepushtlik deyiladi. O'rtada ancha 3-4 yil bo'yida bo'lmasdan farzand kutib harakat qilishgan bo'lmagan, hamma yo'q qilishgan. Ko'pchilik ortiqcha vazn bilan bog'langan gormonal o'zgarishlar bo'lyapti, vazn tashla degandan keyin Qirg'izistondan bizga kelib murojaat qilib kelgan. Va albatta operatsiyamiz zo'r bo'lgan, bemorimiz zo'r natija ko'rsatganda 8 oydan keyin bemorimiz o'sha xushxabar, yangilik deb yozyapti, ya'ni bo'yida bo'lib qolgan. Nima qilish kerak? Endi biz bemorlarimizga imkon darajasida kamida 1,5-2 yil keyin rejalashtiring deymiz. Sababi shu davr mobaynida 1,5-2 yil davr mobaynida bemorda o'zida gipovitaminnoz, ya'ni vitaminlar yetishmovchiligi, boshqa organizm o'zi slabi, ya'ni kuchsiz holatda bo'lgani uchun homilador bo'lib qolsa, bola ham nimjon tug'ilib yoki nogiron tug'ilib qolishi mumkin degan maqsadda 1,5-2 yil kamida vaqt o'tsin deymiz. Bu bemorimiz 8 oydan keyin bo'yida bo'lib qoldi, kutilgan farzand uzoq yil nima qilamiz deb uchaligi tushkunlikka tushib qolgan ekan, doimo nazoratda, vitaminlarni doim nazoratda ichib yurishi, ginekolog nazoratda bo'lib, shu homilasini oxiriga yetkazishni tavsiya qildik. Menimcha hammasi yaxshi, hozircha yangilik yo'q, lekin shunaqa holatlar ko'p bo'ldi. Unaqa boshqa kasallarda ham bo'lgan bunaqa holatlar. Bariatrik operatsiya qilinmasa, semizlik qaysi xavfli kasalliklarga olib keladi? Bariatrik amaliyotlarni o'z vaqtida qilmasak, juda ko'plab hamroh kasallar rivojlanib boradi. Ya'ni ortiqcha vazn hisobiga masalan bemorlarimiz ko'pincha mana
aytaylik o'rtacha bemorlarimizni vaznini 70 kilogramm degan bo'lsak, 70 kilolik bemorni ko'tarib yurishga mo'ljallangan oyoqlarimiz, ya'ni bo'g'imlarimiz 100 kiloni ko'taryapti yoki 150 kiloni ko'taryapti. Ertaga bu bo'g'im kasalliklari. Umurtqa pog'onamiz ham xuddi shunday ortiqcha yukni ko'tarib yurgan hisobiga turli xil masalan disk grijalari, boshqa osteoxondrozlarga olib kelishi mumkin. Ortiqcha vazni bor odamlar albatta kam harakat bo'ladi, chapqon harakat qilolmagani sababli yurak ishemik kasalliklari, oxirgi infarktlarga olib kelishi mumkin. Bunday kasallarda ateroskleroz rivojlanib, ya'ni xolesteringa boy ovqatlar ko'p yeb semirgani hisobiga qon tomirlari ichki devorida ham ateroskleroz rivojlanishi hisobiga gipertoniya kasalligi, ya'ni qon bosimi ko'tarilishining oqibatida keyinchalik insultlargacha olib kelishi mumkin. Hamda ozg'in odamga qaraganda semiz odamlarda, ortiqcha vazni bor odamlarda saharli diabet 2-tipiga chalinish ehtimoli 40 barobar yuqori bo'ladi. Bu bemorlarimizda keyinchalik qandli diabet rivojlanishi mumkin 2-tipi. Va boshqa shu kabi juda ko'plab kasalliklar bor. Jinsiy zaiflik va aytib o'tganimizdek boshqa kasallik juda ko'plab kasalliklarga olib kelishi mumkin.